Ovga ketishdan avval konsertga kirish kerak. Nima tushib qoldi. Yomon uryapti ammo. Bunaqa chiqchi. Ho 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 ho. Bularga shunaqasidan ham shusi. Aychi. O, qurtlarni qaranglar. Hamma qurtni og'ziga tiqib olibdi. O, ichida turibdi. Quyosh qani ko'rsa, ko'rsatdi qurtlaringni. O, ichida yuribdi. Voy, молодец. Birinchi пачин. Yaxshi uryapti lekin. Xo'sh, o'rtoqlar, tuman tarqadi. Ketadigan paytimiz bo'lib qoldi. Marinka jonimiz ikki qat shekilli. Juda qonni ishiq ekan, qo'yib yuboramiz endi buni. Qonnini chiroyliligini qarang buni, oynasini emsin. Qayerga ketyapsan? Mana, mana qurtlar, og'zidagi qurtlar endi tushdi. Ikki qat ekan bu. Qonni ishib yotibdi. Qo'yib yuboramiz endi buni. Bor. Qaytib aldanib qolma. Hech qachon. Sog' bo'l. Qo'yib yubordim. Menga u mayli baliq. Qiziq emas. Sog' bo'linglar, kuzatib turinglar. Hozir u teparoqqa chiqaman. Yaxshi joy bor.